Assalomu alaykum. Soatsingiz pul yutib olasiz. Yo'q, voy, gap bo'lishi mumkin emas. Kompyuter qilamiz. Okey, assalomu alaykum. Hormang aka. Soatsingiz pul yutib olasiz aka. Birdan 100 gacha orttirgan soningiz akam. 17. 17-mi sizga oling aka. Xohlagan tarafingizni sanashingiz mumkin. O'zida qaranglar, kompyuterxonadan chiqqan okaga chiroyli o'yinimiz. 2, 13. 15, 16, 17. Voy, gap bo'lishiga. Qarang aka, men mana shu yutgan pulingizda 50 barobar oshirib beraman. 500 ming beraman agar Temur bratga подписка, oxirgi 10 ta videoni bittasiga like bosgan bo'lsangiz, agar homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, ushbu pullarni hammasini berib yuboramiz. Sizga подписка bosganman o'zi. Bosganmiz, aka menga подписка. Конечно. Vau, do'stlar, qaranglar, kuzatib turinglar, hozir yomoni bo'ladi. Qani, bering aka, o'zim yozib tashlaymiz, qaranglar. Temur. Do'stlar, qaranglar. Wow, gap bo'lishi mumkin emas. Aka, faqat подписка emas, menda like bosgan bo'lsangiz 500 ming, homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, aka, 7 millionga yaqin pul beramiz. Like bosilmagan. 2, 3, 4, 5, Videongizga like 6, bosganman lekin. 7, 8, 9, 10. Voy, like bosilmagan, aka. Qarang, aka. He, Agar to'xtang mayli. Homiylarimga 10 tadan 10 tasiga bosilmagan. Agar homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, ushbu pullarni hammasini berib yuboramiz. Qani kelyapti. Like lekin bosmagan ekansiz lekin, aka. Bosganman u like mayli. Ay, siz qachondan beri meni kuzatib? Voy, do'stlar. Barcha ushlab turing aka telefoningizni. Voy, yuragi, voy, yuraklar g'alati o'tib ketdi. Barcha homiylarimizga akamizga подписка bo'lgan, aka, homiylarimga подписка bosishga bos, nimaga like bosmadi? Aka, homiylarimga подписка. Topib beraman. Voy, Rekdagi video, mancha Rekdan ko'rgansiz, aka. Voy, gap yo'q. Like ham, lekin aka qarang, men bu likingizga 500 ming qo'shib bera olmayman, chunki bu 12-video. Men 10 ta oxirgi 10 ta videoni bittasiga 500 ming, lekin homiylarimga подписка bosganingiz uchun aka, gap gap. Do'stlar, qaranglar, bu yerda bemalol sanab olsangiz bo'ladi. Adashmasam 7 milliondan aniq ko'p pul. Wow. Voy, aka, to'g'risini aytaman, anchadan beri bunaqa imkoniyat hech kim yutmovdi. To'g'risi, homiylarimga hech kim подписка bosmadi. Do'stlar, qaranglar, bizda hech qanaqa yo'l yo'q. Homiylarimizga подписка qo'yib qo'ysanglar, keyingi ishtirokchi sizlar bo'lishinglar mumkin, do'stlar. Albatta bizani kuzatishda davom ettiring. Qaytarib bermaysizlar. Voy, gap bo'lishiga. Aka, charchamang. O'yinimiz haqiqatmikan, aka? Точно 100%. Voy, gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, like bosib qo'yinglar, endi shu videoga atyapmiz. Do'stlar, ajoyib yangilik. Endilikda sizlar Temur Bratning 24 ga 7 gifida o'z akkauntinglarni menga homiy bo'lib, живой obunachiga ko'paytirib olish imkoniyatiga egasizlar. Men agarda qaysi akkauntga подписка tashlasam, o'sha akkauntga faqatgina живой obunachilar o'tadi, chunki da menga homiy bo'lgani uchun kimga qancha obunachi kerak, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegramdan ushbu nomerlarga yozinglar, do'stlar.